Шараф лентасы. 9 май хотыры ва қадырлаш күн арафасыды давлатымыз рамзы акси еткен лента тарқатыш акциясы жойларды давам етмоқты. Тадбырлар давамыды 2-чі жахон урушыда жанны фидо қылген юрдошларымыздың хотырасы йодге алынып, хайот болгерлары юксек қадырланы епті. Бу өз навбатыда яш ва авлотның ватанпарварлик туйғусыны янада мустахкемлешке хызмат қылмоқты. Мухбырымыз авзуны давам еттірады. Mazkur aksiya boshlanganiga u qadar ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa-da, ushbu yangilik nafaqat butun O'zbekiston, balki qo'shni mamlakatlarda ham ijobiy fikrlarga sabab bo'lmoqda. Uning ommalashishida ijtimoiy tarmoqlarda start olgan mavzuga doir fotosuratlar tanlovi ham muhim o'rin tutayotgani shubhasiz. Aksiyaning navbatdagi kunida poytaxtimizda 50 mingga yaqin sharaf lentasi tarqatildi. Albatta, ushbu tadbir yoshlarimiz uchun ham ahamiyatlidir. Sababi aksiyaning asosiy maqsadlaridan biri o'g'il-qizlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdan iborat. Ushbu aksiya doirasida qatnashayotgan barcha talabalar, o'quvchilar o'zini bir o'zini xohishi bilan kelmoqda. Shu o'shaning uchun biz uchun eng quvonarli holat bo'lmoqda. Bu yerda bo'layotgan har bir jarayon, har bir bo'layotgan mana shu aksiya ham respublikamiz doirasiga kerak bo'lsa televideniya bilan bir xil tezlikda tarqaladi. Shuning uchun ushbu aksiya bizda juda ham faol va ajoyib bir ko'tarinki ruhda davom etmoqda. Harbiy orkestr sadolari esa yurtdoshlarimizga yuqori kayfiyat ulashmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni ular yuzdagi tabassum va raqslar orqali ham ko'rish mumkin. Sharaf lentasi aksiyasida ishtirok etayotgan faol yoshlar soni tobora ortib borayotgani e'tiborga molikdir. Для нас это не просто ленты, для нас это гордость за наших предков. Bu biz uchun oddiy lenta emas, balki ota-bobolarimizga, yurtimizga ko'rsatilgan ehtirom belgisi. Biz yoshlar urush faxriylarining vatanimiz tinchligi uchun qo'shgan ulkan hissalarini unutmasligimiz kerak. Men va tengdoshlarim ushbu aksiya yakuniga qadar faol ishtirok etishni maqsad qilganmiz. Eslatib o'tamiz, xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan mazkur tadbirlar 9 mayga qadar yurtimiz bo'ylab davom etadi.